Boyaga sizga remonti tayyor bo'layotgan 3 xonali kvartirani bugun ko'rsataman. Lokatsiyasi ham bomba lokatsiyada joylashgan. Qarang aka, lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsam, mana Chilonzor most. Mana bu Chilonzor metro, shunday Chilonzor metroda joylashgan 3 xonali uyimiz. Qarang, remontlarini chiroyli qilib sizga tayyor qilib qo'ydi. Xohlasangiz kelasiz, mazza qilib yashaysiz. Xohlasangiz arendaga qo'ysangiz ham bo'ladi, o'zimiz qarashaveramiz. Kiruvishdan tushuntiradigan bo'lsam, aka qarang, kiruvishga matga prixoshga bitta mebel yasatib olsangiz zo'r bo'ladi, aka. Xo'sh, liftlarimiz yengil liftlar qilingan bo'ladi. Kirganda to'g'rida kuxnyamiz, oshxona joylashgan. Bu yerda ham qarang, chiroyli remontlar qilib qo'yganmiz. Bu yoqqa kelgunizcha, aka, kuxning mebellarini taxlab chiroyli qilib qo'yamiz. Bemalol kuxnyangizni joylashtirsangiz bo'ladi. Xolodilnikga joy tashab ketganmiz. Bu oshxona qismi bo'ladi. Xo'sh, koridorlarimiz yorug' va keng ko'rib turibsiz, aka. Zalni ko'rsatdim, qarang, juda chiroyli chiqqan. Xo'sh, bu sanuzimiz. Bu yoqda ham mana kafirlarni polni alishtirib tashadi. Okey, mana buni ham alishtirib beramiz. Yangisini qo'yamiz, oppoqqina bo'ladi. Xo'sh, bu deski xonamiz, xohlasangiz spalni qo'yib olsangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli, ixcham ishlangan. Bu yoqda yana bitta xona, 3 xona 72 kvadratdan iborat bo'ladi. Bu yerga bitta shkop yashatib olsangiz, narsalaringizni joylab olasiz. Okey, narxiga keladigan bo'lsak, 3 xona Chilonzor metro 6-qavatda joylashgan ushbu uyimizning narxi $112 ming. Kelishadigan joyi, aka, bosib olish kerak.